Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Agar siz har kuni asal iste'mol qilishni boshlasangiz, organizmingizda nimalar yuz berish haqida o'ylab ko'rganmisiz? Bunga biz javob beramiz. Teri toza bo'ladi. Asal tabiiy antioksidant hisoblanadi, ya'ni u organizmni ortiqcha toksinlardan tozalashga yordam beradi. Antibakterial xususiyati tufayli esa u teringizni tozalaydi. Vazinni kamaytiradi. Asal tarkibidagi shakar biz har kuni iste'mol qiladigan shakardan farq qiladi. Vazningizni kamaytirmoqchi bo'lsangiz, shirinliklarni asal bilan almashtirishga harakat qiling. Qondagi shakar miqdori. Asal tarkibidagi fruktoza va glyukozaning noyob birikmasi organizmga qondagi shakar miqdorini tartibga solishga va xolesterin miqdorini kamaytirishga yordam beradi. Yurak kasalliklari. Asal tarkibidagi flavonoidlar va antioksidantlar yurak tomir kasalliklari paydo bo'lish xavfining oldini oladi. Tadqiqotlar asalning insultga olib keluvchi jarayonga to'sqinlik qiladigan qondagi xolesterinning oksidlanish jarayonini sekinlashtirishini isbotlagan. Alvido, toksinlar, asal va iliq suv hazm qilish tizimidan zararli chiqindilarni yuvishga yordam beradigan eng yaxshi birikma hisoblanadi. Buni qo'l ostidagi vositalar yordamida uy sharoitida detoksikatsiya qilish deb aytish mumkin. Immunitet tizimi. Asal immun tizimiga ijobiy ta'sir ko'rsatuvchi ba'zi xususiyatlarga ega. Asosiysi faqat sizni ko'plab noxush bakteriyalardan himoya qiladigan fermentlar, vitaminlar va minerallarga boy bo'lgan organik asal sotib oling. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. Hayron o'z kanali faqat siz uchun.